Sizlar, bugun biz sizlar bilan, короче, biz mana shu 309 gacha chiqdik. Да, кайф. Нормальный gacha chiqdik. Naqd 2 soat chiqdik. Biram qiynalib ketdik. Endi buni bittada tushishimiz kerak. Buni sizlar bilan bo'lishmoqchi bo'ldik. Давайте, bo'lmasam tushamiz. Let's go. Kovali, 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 kovali. Qaranglar, qanaqa, do'stlar, qanaqa joylarga chiqdik. Oh my gosh, do'stlar. Вообще yana tepaga chiqib ketamiz. Bunday tushganimizdan keyin yana tushamiz. Короче, kayfuyim, kayfuyim. Да, buni sizlarga ham tavsiya qilamiz va buni qanday qilib qilganimizni ham o'rgatamiz hozir sizlarga. Bu yoqqa kelasizlar, kelganlaringda aqqa baqa qaraysizlar, to'g'rimi? Mana bunaqa kichkina joy bo'ladi. Bu 6767 degan kod, moneta kodi bo'ladi. Mana. Mana moneta kodi bo'ladi. Shuga yozsalar ham ochiladi. Va mana yerga kelasizlar, sakraysizlar. Va man aytdimda, лестница bo'ladi. Buni hamma ham bilmasligi mumkin. Sekin Sekin, chiqamiz. Ehtiyotkorlik bilan. Chiqib olamiz, chunki tushib ketsalar, yana boshidan chiqasizlar. Shunisi borda, вот qiyin. Короче, вот white. Endi maytga kelamiz, mana. Burilamiz. И вот mana shu yerdan ehtiyotkorlik bilan o'tinglar. Hop, hozir. Mana shunaqa joy bor. Вот такой кайфуем. И вот shuni Mana 300 mana 300 этап deydi. Shuni ustiga chiqasiz. Shuni ustiga chiqasizlar va И вот. mana o'sha joyga kelasizlar yana. Lekin biz uni bilmasdan naqd 3 soat shu tepaga chiqdik. Aldadim. Buni albatta o'zimiz qilmadik, o'shanda chiqdik. Mana bunaqa ko'p soat ketmadi va yana bitta sakraymiz. Voy. Sakramang, tepasiga chiqing. Shunaqa judayam ko'p joydan sakraymiz. Вообще mazza. Endi mana yerdan hali topgan kodimizni 67, to'g'rimi? 67 67. Ashatda Ikkita. Eslaringda qolsin shu narsa. Eslaringda. 67 67. Hozir shu parolni teramiz. Mana bular parolni ochisholmayapti. Yo'qolib tursa, bitta o'zimiz kirib ketsak. Kayf bo'ladi. Прям asabni buzishyapti. 6 7 6 7, enter. Mana ochiladi, Kayf do'stlar. qilib kirib olishdi Ne? mollar, to'tilar. Mana, короче, mana shunaqa narsalar. Bundan sakrab sakrab Kim chiqaverasizlar. hozir ko'p dedi. Oldimizdagi odam deb ketdi. Mana shunaqa joylardan sakraymiz. И вот mana shunaqa belgi chiqadi. Ashaqa yugurasizlar, do'stlar. И вот mana shu yerda вообще нормальный этап chiqsa kerak. Mana bu Che, 200 этап. Bu 200 этап edi. Voy, nima topamiz? Bu nima qilamiz sizlar? Bu 200 этап ga tushasizlar. Mana agar Bu yana eng kichkinarog'i. Ha, bunisi eng Birinchi ko'rsatganimiz 300 edi. 300 этап. O'zi maza necha qilib- этап gacha o'rda bo'lasizlar? Kommentariyaga yozib ketasizlar va hozir biz qaysi o'yinligini sizlarga aytamiz. Mana. Chiqamiz va sizlarga qaysi o'yinligini tushuntirib ketaman. Вот, do'stlar. Bu o'yin mana спиральная конвейерная. Mana shuni o'zlari Kayf o'zi. mazza qilib o'ynaysizlar, вообще ko'p. Hozir biz kirdik, вот Mana. kirganmisizlaring. Bilaverasizlar. Towers. Mana вот так. Inglizchada Towering Towers. Mana shunaqada topasizlar. Aktiv ko'p. Kirib maza qilib o'ynayverasizlar. Biz bormagan joylar ham bor ekan, buni qaranglar. Albatta sinab ko'ringlar bu секретный narsalarimizni. Agar bundan ham zo'r video chiqishini xohlasanglar, sizlarga bunda Подписаться bo'lib Brookhaven, qo'yinglar. Brookhavenda Секрет larda. секрет lar juda ko'pini ko'rsatamiz. Albatta obuna bo'lib qo'yinglar.